Tashqi siyosat bo'ladimi, ichki siyosat bo'ladimi? O'zbekiston yetakchisining eng katta maqsadi xalqimizga munosib turmush sharoitlarini yaratish. O'tgan haftadagi dasturimizda biz aholini markazlashgan toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha keyingi yillarda amalga oshirilgan katta siyosat natijalarini tahlil qilgan edik. Bugun esa yurtdoshlarimiz uchun muhim bo'lgan yana bir tarmoq, gaz ta'minoti bo'yicha so'z yuritmoqchimiz. Aholini uzluksiz va xavfsiz tabiiy hamda suyultirilgan gaz bilan ta'minlash energetika tarmog'idagi muhim yo'nalishlardan biri. Shu bois bu masala har doim Prezident Shavkat Mirziyoyev e'tiborida. Agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda mamlakat miqyosida jami 4 500 000dan ziyod aholi xonadonlariga tabiiy, 3 800 000ga yaqin aholi xonadonlariga suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda. Holatni yanada yaxshilash bo'yicha davlat rahbari topshirig'i asosida keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Muhtaram prezidentimizni topshiriqlarga asosan qilingan ishlarimizdan eng asosiysi raqamlashtirish, onlayn boshqaruv tizimini joriy qilinganligi bu aholiga katta qulayliklar yaratib berildi. Suyultirilgan gazni yetkazib berishda avvalgi mana 33 yillik tajribamdan kelib chiqib aytaman, avvalgi yillarda aholi suyultirilgan gazni o'z vaqtida ola olmasligi, vaqtida yetkazib berilmasligi, hattoki chekka hududlarda suyultirilgan gazni hatto unutish holatlari ham bo'lgan. Bugungi kunda har bir xonadon 40-45 kunda yetkazib berishi E-gaz dasturi orqali nazoratga olindi. Muddat o'tib ketgan davrda bizni boshqaruv tizimida barcha holat nazoratga olib ko'riladi va buni ijobiy hal qilish tizimi yo'lga qo'yildi. Xonadonlarga yetkazib berilayotgan suyultirilgan gaz maxsus avtotransport vositalarida tarozida tortish va sifatli gaz yetkazib berish manziligacha olib borish uchun bir oylik agar hajm bilan ko'riladigan bo'lsa 2 800 000 xonadonga 50-55 ming tonna gazni 850 ta bizni shu maxsus texnikalarimizda gaz tarqatuvchi xodimlarimiz manziligacha olib borish tizimi joriy qilindi va to'lov tizimi naqd pulda emas, mana ID karta orqali onlayn boshqaruv tizimi bilan nazoratga olinmoqda. Prezident tomonidan soha mas'ullari zimmasiga juda katta vazifalar qo'yilgan. Nafaqat raqamlashtirish, balki mavjud tarmoqlarni muttasil ta'mirlab, zamonaviylashtirish, iste'molchilarga eng qulay, maqbul sharoitlarni yaratib berish ana shunday ishlar sirasiga kiradi. Bugungi kungacha O'zbekiston Respublikasida jami 1 600 000 ta iste'molchilarimizni 3 bosqichli gazlashtirish tizimidan 2 bosqichli gazlashtirish tizimiga o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ldik va buni natijasida uzoq yillardan beri foydalanishda bo'lgan gaz taqsimlash nuqtalarini 5400 tasini demontaj qilish va o'sha 2 bosqichliga o'tkazilganligi natijasida o'sha har bitta xonadonga individual tarzda bosim rostlagichlari o'rnatish imkoniyatiga ega bo'ldik. Shu bilan birgalikda tizimni raqamlashtirish borasida ham qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, pilot loyihasida telemetriya usulida bosim rostlagichlarimizni masofadan turib boshqarish imkoniyati ham yaratilgan va hozirgi kunda o'sha Yashnobod tumanida yuqori bosimli bosim rostlagichimiz masofadan turib bosimni ko'tarish yoki tushirish, iste'mol qilinadigan tabiiy gaz hajmlariga qarab turib bir me'yorda iste'molchilarga o'z vaqtida yetarli bosim va hajmda gaz yetkazib berishni ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lib turibmiz. Bundan tashqari, xodimlarimiz tomonidan joylarda amalga oshirilayotgan ishlari sifatini doimiy nazorat qilib borish va ular tomonidan amalga oshirilayotgan ishlari dasturiy ta'minot yordamida nazorat qilish imkoniyati yaratilgan. Dasturiy ta'minoti Argis dasturi orqali yo'lga qo'yilgan va bugungi kunda har bitta chilangarlarimiz gaz taqsimlash nuqtalariga xizmat ko'rsatish vaqtidagi kirish va chiqish bosimlari, shuningdek tarmoqlarimizni ko'zdan kechirish vaqtidagi barcha holatlarni onlayn tarzda dasturga yuklash va aniqlanadigan avariyaviy holatlarni barvaqt aniqlash va ularga chora ko'rish imkoniyati yaratilgan. Sohadagi bunday yangilanishlarni bugun yurtimizning barcha hududlarida kuzatish mumkin. Xususan, Namangan viloyatida ham 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumida tabiiy gaz ta'minotini barqaror ishlashga tayyorlash uchun Namangan viloyatidagi 24 kilometr gaz tarmoqlari mukammal ta'mirlanib, 3,7 kilometr gaz tarmoqlari rekonstruksiya qilindi. 2020-yil Namangan viloyatidagi suyultirilgan gaz Iste'molchilar ID kartalar bilan ta'minlanib, eGaz dasturi joriy qilindi. Ya'ni raqamlashtirildi. Bunday yangilanish natijasida ta'minotchi iste'molchi o'rtasida naqd pul ko'rinishiga barham berildi. Bugungi kunda Namangan viloyatida suyultirilgan gaz iste'molchilariga temir yo'l orqali vagon shesternalarda suyultirilgan gaz bilan ta'minlab kelinmoqda. 89 ta maxsus avtotransportlar orqali mahallabay tartibda iste'molchilarga xavfsiz suyultirilgan gaz bilan ta'minlanmoqda. Shu o'rinda alohida ta'kidlashim joizki, davlatimiz rahbarining Namangan viloyati Norin tumani Yangi Namangan mahallasida tashriflari chog'ida Namangan tajribasi misolida yangi loyiha joriy qilindi. Norin tumani Yangi Namangan mahallasida 1069 ta suyultirilgan gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, bugungi kunga qadar 300 ta suyultirilgan gaz iste'molchilariga maxsus qutilar o'rnatilib, temir trubalar ishlar, montajlari yakunlandi. Bu ishlarimiz bosqichma-bosqich davom etyapti. Buning natijasida aholi iste'molchilarimizga xavfsiz suyultirilgan gaz bilan ta'minlab kelinmoqda. Umuman olganda sohadagi yangilanishlar faoliyatimizni yangi bosqichga ko'tardi. Prezidentimiz Norin tumani Sho'roriq mahallasiga kelib, Yangi Namangan mahallasi deb nom qo'ydilar. Umuman xalq uchun katta imkoniyatlar yaratilyapti. Mana gaz ta'minoti gapirsak, gazdan kelib hammasi, hamma sharoitni yaratib, ballonlarni hattoki uylarimizga olib kelib o'rnatib beryapti. Mana bunday maxsus qutilar qurib, sharoitda hammasini o'zlari ko'rib, o'zlari qurib, yaxshilab berdi. Oldinlari gaz yo'q. Gaz bo'ladigan bo'lsa, ballonni viloyat tumanlarga olib borib almashtirib kelinardi. Agar bo'lmasa, gazsiz o'tirardik, o'choq o'tyoq. Mana shu prezidentning yaratib bergan shu sharoitlarni ko'rib, ichimdan xursand bo'lib prezidentimizga rahmatlar aytamiz. Bunday katta o'zgarishlarni Buxoro viloyati misolida ham ko'rish mumkin. 2025-yil mukammal ta'mirlash va rekonstruksiya qilish manzilli dasturiga asosan bugunga qadar hudud bo'yicha 100 ga yaqin mahallalardagi 122 kilometrdan ortiq gaz quvurlari rekonstruksiya qilindi. 7 kilometrga yaqin gaz quvurlari mukammal ta'mirlandi. 500 kilometrga yaqin gaz quvurlarining holati tekshirilib, havo bosimi yordamida tozalandi. 77 dona gaz taqsimlash qurilmalari mukammal ta'mirlandi. Mana keyingi shu 4-5 yilda Xudoga shukr biz o'sha sovuqda gaz o'chib qolsa nima qilamiz, svet bo'lmay qolsa nima qilamiz degan muammo yo'q, bunaqa tashvish yo'q. Bu nima uchun bunaqa tashvish yo'q? Chunki davlatimiz rahbari, mutasaddi rahbarlar bu sohani qattiq nazoratga olganlar. Mana shu Buxoro shahrida mana shu qishki kuzgi mavsumga tayyorlab barcha ishlar amalga oshirildi. Ayniqsa gazni va svet bilan uzluksiz ta'minlash ishlari juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shaxsan mana biz eski shahar shu hududda yashaymiz, ko'chama-ko'cha, xonama-xona yurib gaz quvurlarini tekshirdilar, maxsus apparatlar bilan shaxsan bizni xonadonimizda ham bo'lib o'sha quvurlarni tozalashdi va qishki mavsumga qay darajada tayyor ekanligini ko'rib nazorat qilib ketdi. Bu albatta xalqni g'amini yeydigan, xalqni farovonligi uchun qishga shu sovuq kunlarda bir noqulay holatlar bo'lib qolmasligi uchun tayyorgarlik juda baquvvat ketyapti. Biz xursandmiz. Mulohazalarimizni Xorazm viloyati misolida davom ettiradigan bo'lsak, bugungi kunda bu hududda ham gaz ta'minoti borasida katta ishlar boshlangan. Ayniqsa avtomatlashtirilgan mahalla iste'moli nazorati va hisobot balansini yurituvchi innovatsion gaz taqsimlash punktlari joriy etilayotgani voha aholisiga keng qulayliklar paydo qilmoqda. Oldingi tizimda gazimiz bir ko'tarilib ketar edi, bir pasayib qolar edi, gaz o'chib qolar edi. Kechki vaqtlarda ovqat pishirish kelinlar o'zlarimizdan ham qiyin bo'lgan. Ishdan kelib ham pishirish uchun o'choqqa chiqqanmiz, gaz ballonlari borlar, gaz ballonlarda pishirgan. Ovqat pishirmagan oilalar ham bo'lib qolgan shu vaqtlari to'g'risi. Endi hozir yaxshi, hamma yerga bir xil tekis gaz yetkazilib turibdi. Shu ishlarni yo'lga qo'yib bergani uchun prezidentimizga ham rahmat. Muxtasar aytganda, mamlakatimizda gaz ta'minoti uzluksizligini ta'minlashda katta ishlar boshlangan. Davlatimiz rahbari e'tibori bilan aholiga bu borada barcha yengilliklar yaratilib, ham resurslarni tejash, ham imkoniyatlardan yanada samarali foydalanish bo'yicha salmoqli natijalarga erishilyapti. Tarixiy hafta voqeliklarini tahlil qila turib anglash mumkinki, ichki siyosatda ham, tashqi siyosatda ham faxrlanishga arzigulik muvaffaqiyatlarimiz ko'payib boryapti. Ko'z tegmasin. O'zbekiston yetakchisining inson qadrini ulug'lash, Xalqimizni rozi qilishga qaratayotgan ichki siyosati, xorijiy sheriklar bilan uzoq muddatli va keng qamrovli munosabatlarni yo'lga qo'yishga bag'ishlangan tashqi siyosatining real natijalari ko'payaversin. Siz tahlilnoma dasturini tomosha qildingiz. Ko'rishguncha salomat bo'ling.